Ko'z oldingda? Polartish bormi? Xohlagan og'rishingni qilib beraman, bo'ladimi? Anchadan beri bunchalik ko'p kabob yemagandim. Meni qiladigan ishlarim bor. Agar biror joyga bormoqchi bo'lsang, men tashlab qo'yaman. Men senga yosh bola emasman. Biror narsa bildingmi yoki faqat ishtiyman, paxta qo'ydingman? Ustozimsiz dedim. Xo'p, shunga yarasha nimadir bildingmi? Yoki ichib olib hammasini aytayman. Agar meni zarracha hurmat qilsangiz, yuragingizda ozgina bo'lsa ham sevgi bo'lsa, menga uylaning.